askerga borib narsalar sotardim-da. Tovarlarni esa ipodromdan olardim. U nima tovarlar bo'ladi? Bankaga kirishkilar sotardim. Har xil narsalar sotardik. Askerga kelib pattachilib bizni haydashardi. Odamlar yetardi. Ishlagin, pulingni topgin. Buni esa, sen shunaqa odamni bolasisan. Mahallada nima deyishadi? Uyat bo'ladi, ishlamagin, chiqmagin deb gapirardi bu. Bir kuni shunaqa voqea bo'lganki, men askerda turib sotayotganimda bizani shopirimiz kelgandi. Bobur yig'ishtirgan seni, ana shu buyingga turibdi. Hammani sen yig'ishtirgan. Yo'q, ketmayman deganman. Yo'q, ketasan. Buyingni kutib turibdi degan. Keyin buyingga kelganda hamma narsalaringni olsam, bamdan ketasanmi degan. Bo'ldi, hamma narsamni olsangiz dedim, pulimni bersangiz, shundagina ketaman deganman. Hamma narsamni sotib olishgan, keyin ketganman.